Alaykum akalar, mana 11-yanvar kuni Absamatjon ko'l ekan. Xudo xohlasa 150 kilo baliqlar to'kiladi akalar. Kattasi mana shunaqa bo'ladi akalar. Vat jonivor. Kattasi akalar, mana ko'ryapsizlar. Mana taroziga ham bitta qo'yib ko'rsataylik, necha kiloligini ham bir ko'rib beramiz. Mana akalar, 100% yog'siz sazanimiz. Bo'ldi. Rosa ровно 3,5 kilo ekan akalar. Kamida mana shu baliqdan 10 ta tushadi akalar, kamida. Kattasi mana shu bo'ladi. Kichkinasi 2 kilolik baliq bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Akalar, bemalol shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqasizlar. Ko'lchani aka nomeri sizlarga lokatsiya ham tashlab beriladi. Shu yozuvni yozsalaring Mamadali Maqsad chiqadi. Unda ham Telegram gruppalarimiz bor. Qo'shib beramiz, qo'shib qo'yamiz gruppalarimizga akalar. Bemalol kelib, o'di qilib, damda olib ketaverasizlar. Namoz o'qigan sharoitlarimiz bor, issiqxonalar bor. Obedda kuniga osh qilib beriladi. Chinisi bitta chinisi 10 ming kursi. Maza qilib damda olib, issiq ovqatga, issiq joylarda o'di qilib damda olib ketaverasizlar akalar. Yana nima kerak? Sizlar 50 ming to'lov qilasizlar, bo'ldi. Obedlaringni qilib beradi, baliqlarni to'kib beradi. Bemalol damda olib ketaverasizlar. Shu xolos sizlardan iltimosimiz.